Mittvoylar qalpoqchasi. Assalomu alaykum, mening ertaksevar bolajonlarim. Bugun men sizlarga Mittvoylar qalpoqchasi deb nomlangan olmon xalq ertagini aytib bermoqchiman. Bir bor ekan, bir yo'q ekan. Qadim o'tgan zamonda daryo bo'yida bir tegirmonchi yashagan ekan. Uning tegirmoni o'sha atrofda yagona bo'lgani uchun tinim bilmay ishlar. Tegirmonchi ham sira bo'sh qolmas ekan. Dehqonlar donini un qilish uchun bir necha chaqirim naridan uning oldiga kelishar ekan. U o'ziga to'q bo'lishiga qaramay bolalarini yaxshi yedirib ichirmas, ularga dam bermay ishlatar. Xizmatkor ishlatmas ekan. Barcha qora ishlarni esa uy bekasi bajarar ekan. Qattiq mehnat qilaverib, holdan toygan ayol bir kuni bedavo kasalga chalinib olamdan o'tdi. 3 o'g'il va 1 qiz yetim qolibdi. Tegirmonchi xotinining vafotidan so'ng battar tundlashibdi. Ro'zg'orning butun tashvishi endi bolalarining zimmasiga tushibdi. Ular bechora tongdan turib un tortar, mollarga ovqat berar, daladan o't yulib kelar, yer chopib ekin ekishga tayyorlashar ekan. Biroq evaziga bir og'iz ham shirin so'z eshitishmas ekan. Senlardan hech bir naf yo'q. Hammang daydisan. Ish qilmay daydib yursalaring bo'ldi. Kamiga o'g'ri va muttahamsizlar. Harom tomoq, bir tinga qimmat bola bo'ldilaring hammang. Bunaqa farzandlarni boridan yo'g'i yaxshi. Bunday haqoratlar, tinimsiz xo'rlashlar jon-jonidan o'tib ketgan to'ng'ich o'g'il Martin ortiq chiday olmay, yelkasida ko'tarib kelayotgan bir qop unni otasining oyog'i ostiga uloqtiribdi. Qop yorilib, tegirmonchi unning oppoq changiga belanibdi. Martin esa alamzada ohangda otasiga qarab shunday debdi. Otajon, hatto xizmatkorlar ham bizdan tuzukroq hayot kechiradi. Bizni tinimsiz xo'rlab oyoq osti qilishingizdan yuraklarimiz qon bo'lib ketdi. Gunohimiz farzandingiz ekanligimizmi? Yoki siz bunday azoblarga bizni bir umr chidaydi deb o'ylayapsizmi? Rostini aytsam, jonimdan to'ydim. Bu uydan bosh olib ketaman. Hali shundaymi? Qorning to'yib qoldimi, ko'rnamak? Hoziroq yo'qol ko'zimdan. Boshqa meni ota dema. Senday o'g'lim yo'q. Martin otasining bu gapidan so'ng alamiga chiday olmay, ko'zlari jiqqa yoshga to'lib, darvoza tomon yo'l olibdi. Bu janjalni eshitib turgan singlisi Leni faryod chekib, akasining oyoqlariga o'zini tashlabdi. Bizni tashlab ketmang, akajon. Hozir qayerga borasiz? Boshingizni qaysi toshlarga urasiz endi? Qo'lingizda yashash uchun hatto bir gulden ham bo'lmasa, o'z uyingizdan xuddi tilanchilardek chiqib ketaverasizmi? Hech bo'lmasa, bir juft non oling. Menga hech narsa kerak emas, singlim. Bugungi janjal sabr kosamni to'ldirgan so'nggi tomchi bo'ldi. Ortiq bu yerda qola olmayman. Tegirmondan bir toshcha narida mitti odamchalar yashaydigan tog'ni bilasanmi, singiljonim? Marhum onamiz bu haqda tez-tez aytib berardilar. Unda behisob xazinaga ega
mitti odamchalar yashaydi derdilar. Oy to'lgan kechada ular tog'dan chiqib kelib ajoyib bazm qilishar emish. O'ynab ashulay tarkanlar, shodliklaridan qalpoqlarini osmonga irg'itar ekanlar. Kimki o'sha qalpoqchadan birortasini qo'lga kiritsa, uning omadi kelib boyib ketarmish. Sababi inon ixtiyori qalpoqcha egasiga o'tgan mitti odamchalar boyliklarini unga olib kelib berarkan. Bu ishning uddasidan chiqmaganlarning holi ne kechishini bilmaysizmi akajon? Axir onamning aytishlaricha qo'lga tushgan odam oy va quyosh nuri yetib bormaydigan g'orda abadiy qamoqda saqlanar ekan. Chumchuqdan qo'rqqan tarix ekmaydi singlim. Mayli. Peshonamga nima yozilgan bo'lsa, shuni ko'raman. Xayr singlim. Omon bo'l. O'zingni ehtiyot qil. Shunday deya Martin yo'lga tushibdi. Oy chiqib ulgurmasidan u mitti odamchalar yashaydigan makon tomon yo'l olibdi. U usti oynaday silliq doira shaklidagi taqir yer ekan. U yerdan sal narida qalin buta o'sgan bo'lib, unga bir kishi bemalol yashirinishi mumkin ekan. Martin o'sha joyga borib, butalar orasiga yashirinib yotibdi. Mana shu yer juda ham qulay ekan. Hamma tomon bemalol ko'rinib turibdi. Birozdan so'ng bazm boshlansa kerak. Xuddi o'ylaganidek, to'lin oy ufuq gardishida ko'rinishi bilan tog' ikkiga ajralib, yoqimli kuy sadolari quloqqa chalinibdi. Tog' bag'ridan kelayotgan sehrli musiqa borgan sari kuchayibdi. Ha. Ular kelishdi. Bu aynan ular. Hozir bazm avjiga chiqsa kerak. Chindan ham shunday bo'libdi. Mitti odamchalar sehrli qalpoqchalarini osmonga ota boshlashibdi. Bir mitti voy Martin yashiringan buta yonida sakrab hordiq chiqarayotgan ekan. U osmonga otgan qalpoqcha butaga ilinib qolibdi. Ana shuni kutib yotgan Martin jon jahdi bilan qalpoqchani olishga oshiqibdi. Ammo mitti odamcha undan chaqqonroq ekan. U yashin tezligida sakrab qalpoqchasini olibdi va buta orasidan uzatilgan qo'lni ko'rib dod solibdi. Shu ondayoq musiqa sadolari tinibdi. Qalpoqchalarini boshiga kiyib olgan mitti odamchalar yigitning ko'ziga ko'rinmay uni qurshab olishibdi. Ko'rinmas qo'llar uni yerga yiqitib, bir zumda qo'l oyog'ini bog'lab tashlabdi. Mitti odamchalar uni ko'tarib tog'ning ichiga olib kirib ketishibdi va o'zlariga xizmatkor qilishibdi. Endi gapni tegirmondan eshiting. Martin uydan ketgach, uning yo'qligiga hammadan ham singlisi Lene qayg'uribdi. U kundan kunga g'amgin bo'lib, ko'zlari avvalgidek quvonch bilan porlamay qo'yibdi. Buni ko'rib otasi o'shqiribdi. Ha. Yana motam tutyapsanmi? Yaramas akangini g'amini yeyapsanmi? Bukrini go'r to'g'irlaganidek, uni ham musofirchilik azobi esini kiritadi. Lenye bor gapni
ikki akasiga aytibdi. Martinning mitti odamchalarning sehrli qalpoqchalarni qo'lga kiritish uchun ketganligini eshitgan o'rtanchi o'g'il Konrad shunday debdi. Umuman reja yomon emas ekan-u, lekin uni Martin amalga oshira olmagani yomon bo'libdi. Amalga oshirganda shu paytgacha kelardi. Attang. Bu safar oy to'lishgan kecha men ham borib omadimni bir sinab ko'raman. Xudo haqqi. Unday qila ko'rmang akajon. Iltimos ketmang. Biroq Konrad singlisining yalinib yolvorishiga quloq solmay, ukasi Frantsiya va Leni bilan xayrlashib uydan chiqib ketibdi. Biroq Konradning boshiga ham akasining kuni tushibdi. Aka uka hasratini bir-biriga aytib, nursiz yer ostida mitti odamchalarning quliga aylanishibdi. Oradan bir oy o'tgach, o'g'illarning eng kichigi Frantsiya singlisiga shunday debdi. Mehribon singilcham. Akalarimizdan hanuz darak yo'qligiga xavotirdaman. Bundan tashqari, otamizning tinimsiz haqoratlari, dam bermay ishlatishlari bir kun boshimga yetmasa deb qo'rqaman. Men ketdim. Bu yog'ini peshanamdan ko'raman. Sen esa o'zingni ehtiyot qilgin, singlim. Leni kenji akasini bu qaltis yo'ldan qaytarib ko'rishga qancha urinmasin, yigit uydan ketib qolibdi. Ammo u ham sehrli qalpoqchani qo'lga kirita olmay, akalarining yoniga qo'shilibdi. Birdaniga uchchala akasidan ajralgan qiz tamoman tushkunlikka tushib qolibdi. Tegirmonchi bo'lsa, kundi o'g'illarini so'kar, bor zahrini bechora qizga sochar ekan. Sevimli akalarining mitti odamchalar asirligidan qutqarish niyati qizchaga tunu kun tinchlik bermas ekan. Oy to'lishib, mittivoylar bazm qiladigan kun kelgach, Leni otasiga yuzlanib shunday debdi. Otajon, bechora akalarim ko'magimga muhtoj. Ularga yordam berishim kerak. Shuning uchun menga ruxsat bering. Hali sen ham meni bir o'zimni tashlab ketmoqchimisan? Bekorga ovora bo'lasan. U nonko'rlarga yaxshilik qilishni keragi yo'q. Hech qayerga ketmaysan. Tegirmonchi shunday deb eshikni berkitayotgan ekan, chaqqon Leni qochib qolibdi. U yugura-yugura halloslaganicha mittivoylar bazm qiladigan maydonga yetib kelibdi. Qayerga yashirinsam ekan? Maydonchik kestagi butaning orasiga yashirinsam ekan? Yo'q. Yaxshisi mana bu barra o'tlari orasiga yashirina qolay. Shunisi ma'qul. Barkashdek oy sollona sollona ko'k sahnada paydo bo'lganida tog' ikkiga ajralib, cholg'u asboblarining sehrli jarang-jurungi, odamchalarning kulgilari, so'zlari eshitila boshlabdi. Mittivoylar sho'x-sho'x qiyqirib o'yinga tusha boshlabdilar. Ular shu darajada zavqlanishibdiki, natijada o'zlarini unutib, sehrli qalpoqchalarini osmonga ota boshlashibdi. Ana shunda bitta qalpoqcha qizchaning oldiga tushibdi. Qiz nafasini ichiga yutganicha jim o'tiraveribdi. Ikkinchi qalpoqcha esa undan salgina narroqqa tushibdi. Qizcha darhol qalpoqchani olib, dukurlab urayotgan yurakchasiga mahkam bosibdi. Nahotki ipladim. Ishqilib mitti boylar qalpoqchani qaytib olib qo'yishmasin-da.
qo'liga qalpoqcha tushishi bilan atrofidagi mitti odamchalar uning ko'ziga aniq ko'rina boshlabdi. Mitti odamchalar to'rt tarafga zir yugursalarda qalpoq egasi bo'lgan jajji do'stlariga yordam bera olishmabdi. Ular qizga rosa yalinib, tog' oltin, behisob xazina taklif qilishibdi. Ammo Lene ko'nmabdi. Asirlikdagi akalarimni qaytib bersangiz, qalpoqcha sizlarniki bo'ladi. Mitti odamchalar noiloj uning bu shartiga ko'nishibdi. Ko'p o'tmay ranglari sarg'ayib, ozib ketgan uch aka-uka qizning oldida paydo bo'libdi. Oyog'ida zo'rg'a turgan akalarini ko'rib, qizcha yig'lab yuboribdi va mitti odamchalarga qarab debdi. Endi bitta izvosh keltiringlar. Bizni uyga eltinglar. Shundagina qalpoqcha sizlarniki bo'ladi. Uning istagi shu zahoti bajo keltirilibdi. Qalpoqchasini oldirgan mitti voy izvoshga sakrab o'tirib, uni haydab ketibdi. Ana endi gapni tegirmonchidan eshitdi. Qizi ketgach, cholning boshi gir-gir aylanibdi-yu, hayoti ko'z o'ngidan birma-bir o'taveribdi. Ana shunda tegirmonchi juda pushaymon bo'lib yig'labdi. Bolalarimni uydan ketib qolishiga o'zim aybdorman. Oh, qani endi bolalarim uyga qaytib kelsa-yu, nurli chehralarini yana bir bor ko'rsam, dunyodan bearmon ketardim. Xudo jonim, agar ular qaytib kelsa, sira ham dillariga azor bermagan bo'lardim. Shu vaqt ko'chadan qo'ng'iroqchalarning jiringlashi, izvoshning hovliga yaqinlashayotgani eshitilibdi. Bir ozdan so'ng eshik ochilib, uyga bolalari kirib kelishibdi. Qizalog'i Leni chopib kelib otasini quchib olibdi. Sizni yolg'iz tashlab ketganim uchun meni kechiring, dadajon. Yo'q, bolalarim. Sizlar meni kechiringlar. Barcha xatolik, toshbag'irlik men nodondan o'tibdi. Yaxshi yedirmabman, yaxshi kiydirmabman. Ochko'zligim, xasisligim tufayli bolalik nimaligini bilmabsizlar. Endi butunlay boshqacha yashaymiz. Kech bo'lsa-da ko'zim ochildi. Xudoga shukr. Ota shundan e'tiboran tegirmonni uch o'g'lining izmiga topshiribdi. Qizni ham avaylaydigan bo'libdi. Xonadonga fayz, baraka kirib, oilada totuvlik, osoyishtalik hukm sura boshlabdi. Sehrli qalpoqchasini qaytarib olgan mitti odamcha esa xonadonning yaqin do'stiga aylanibdi. Ana shunday qilib tegirmonchi chol va uning farzandlari baxtli, saodatli umr kechirib, murod maqsadiga yetibdilar. Mana bolajonlarim, ertagim ham nihoyasiga yetdi. Eshitib, to'g'ri xulosa chiqarganlar omon bo'lishsin. Audio Ertak axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi va maktabgacha